O'zbek musiqasi durdonalari. Assalomu alaykum muhtaram san'at shinavandalari. Ma'rifiy musiqiy dasturimiz efirda. Studiyada musiqashunos Zulfizar Karimova. Qadrli tinglovchilar, bugun biz mohir o'zbek dirijori, pedagog va jamoat arbobi, O'zbekiston xalq artisti, professor Zohid Haqnazarovning ijodiy faoliyati hamda 20-asr simfonik orkestrlar ijrochiligi tarixidagi muhim jarayonlar haqida hikoya qilamiz. Shuningdek, san'atkorning dirijorlik qilgan asarlaridan eshittiramiz. Mohir dirijor Zohid Haqnazarov boshchilik qilgan O'zbekiston davlat filarmoniyasining simfonik orkestrining bosh dirijori va badiiy rahbari sifatida ishlaganida o'z oldiga har qanday davr va uslubdagi mumtoz simfonik musiqani targ'ib qilish, simfonik musiqa janrida o'zbek kompozitorlarining ijodini qo'llab-quvvatlash va rag'batlantirish kabi vazifalarni qo'ydi. O'zbekistonda klassik musiqaning paydo bo'lishi va yana rivojlanishi rus kompozitorlari va ijrochilarining nomlari bilan bog'liq. Mintaqamizning musiqiy hayotida ularning ishtiroki 20-asrning boshlarida kuchaydi. Samarqand va Toshkentda Fyodor Shalyapin, Antonina Nijdanova kabi rus opera xonandalarining ilk konsertlari bo'lib o'tgan. Birinchi simfonik orkestrlar Birinchi jahon urushidan keyin tashkil topgan. Va ular asosan sobiq Chexiya harbiy asirlaridan iborat bo'lgan. 1918-yildan boshlab birinchi musiqiy ta'lim muassasalari Samarqand va Toshkentda tashkil topa boshladi. Musiqiy ta'lim muassasalarining keng tarmog'ini yaratish Nikolay Mironov, Viktor Uspenskiy, Reingold Glier kabi san'atkorlarning faoliyati bilan bevosita bog'liq. 1936-yilda Toshkent davlat konservatoriyasi tashkil etildi. Bundan ham oldinroq 1932-yili Moskva konservatoriyasida milliy respublikalardan kelgan talabalarni tayyorlash uchun ishchilar fakulteti tashkil qilingan va 1935-yilda bir guruh o'zbek xonandalarining tashabbusi bilan bu yerda o'zbek opera studiyasi tashkil etilgan. Xuddi shunday studiya hozirgi Peterburg konservatoriyasida ham mavjud bo'lgan. Aynan shu studiyalar tufayli Muxtor Ashrafiy, Sulaymon Yudakov, Mutal Burxonov, Manas Leviyev, Nasim Hoshimov, Saodat Qobulova va boshqalar dastlabki professional bilimlarni oldilar. Zohid Haqnazarovning akasi Abdusodir Vohidov ham Peterburgdagi 2 yillik studiyada tahsil olgan. Kasb-hunar ta'limi muassasalarini tashkil etish bo'yicha ushbu chora-tadbirlarning barchasi nafaqat musiqa kadrlarini, balki mahalliy millatlarning mumtoz musiqa tinglovchilarini tayyorlashga ham qaratilgan edi. Zohid aka yurtimizda mumtoz musiqaga bo'lgan qiziqishni rivojlantirish shart deb o'ylardi. Buning uchun o'zbek tilida keng qamrovli ma'rifiy tadbirlar o'tkazish zarur bo'lib, faoliyati aynan shu muammoni hal qilishga qaratilgan edi. Shu sababdan ham uni millatchi deb qoralashga urinishdi. Obuna konsertlari Haqnazarov kecha ham tashkillashtirilgan, ammo ular o'zbek auditoriyasi uchun mo'ljallanmagan edi. Garchi o'zbek tilini yaxshi biladigan musiqashunoslarning kamligini bilsa-da, ona tilimizda maxsus obuna konsertlarini tayyorladi. Ammo afsuski, bu muammo hozirgi kunga qadar dolzarb bo'lib qolmoqda. Bolalar uchun kunduzgi obuna konsertlari va kattalarga kechki obuna konsertlari o'zbek va rus tillarida o'tkazildi hamda musiqa maktablari uchun maxsus obuna konsertlari tashkil etildi. Har yakshanba kuni 3 ta konsert namoyish etilar, unda Zohid akaning o'zi ma'ruzachi edi. Mazkur konsertlarning yakkaxonlari sifatida muntazam ravishda Uspenskiy va Glier maktablarining Popovich, Vasinkina, Zayko, Mendelson, Yudenich, Ibrohimov va boshqa o'qituvchilarning iqtidorli talabalari faol qatnashdi. Shuningdek, mamlakatimiz shahar va qishloqlarning xiyobon hududlarida ham konsert ma'ruzalar bo'lib o'tdi. Thank you.
O'tgan asrning 70-chi yillari oxiri va 80-chi yillarning boshidan boshlab Qozog'iston, Tojikiston, Turkmaniston, Ozarbayjon kompozitorlari bilan Durustkini ijodiy aloqalar o'rnatildi. O'zbekiston kompozitorlar uyushmasi bilan hamkorlikda O'rta Osiyo va Kavkaz orti kompozitorlarining ijodiy festivallari o'tkazildi. Uning doirasida Samarqandda yaqin va O'rta Sharq og'zaki ijodiy professional va zamonaviy kompozitor musiqasi simpoziumlari boshlandi. Bunda yaqin va o'rta sharq xalqlarining konsert dasturlari bilan birgalikda o'tkazilgan professional musiqa va xalq og'zaki ijodiga bag'ishlangan xalqaro simpoziumlar haqida ketyapti. Hammasi bo'lib 3ta: 1978-yil, 1983-yil, 1987-yillarda shunday xalqaro anjuman tashkil etilgan. Festival, simpoziumlar va 10 kunliklarda yurtimizga nafaqat kompozitorlar, balki yozuvchilar, rassomlar, taniqli sozandalar ham tashrif buyurishdi. Bu nafaqat madaniy, balki muhim siyosiy ahamiyatga ham ega edi. Chunki odamlar bir-birini yaxshiroq tanib, xalqlar aro do'stona va ijodiy aloqalarni o'rnatishga yordam bergan. Bu voqealar dastlab 10 yilliklar deb nomlandi, keyin haftalar, shundan so'nggina dekadalar deb atalmish 10 kunliklar deb nomlana boshladi. Haqnazarov boshchilik qilgan orkestr Ukraina Federatsiyasi, Ozarbayjon, Boltiqbo'yi Respublikalari, Belarus, Ukraina, Armaniston, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston shaharlarida ijodiy safarlarda bo'lib o'tgan. O'zbekiston adabiyoti va san'ati 10 kunliklarida anjumanda eng faol qatnashgan jamoa sifatida ishtirok etdi. Orkestr Sobiq ittifoqining Brestdan Vladivostokkacha bo'lgan barcha shaharlarni aylanib chiqdi. Bu ijodiy hamkorlik natijasida Kirill Kondrashin boshchiligidagi Moskva filarmoniyasining simfonik orkestri, Yevgeniy Svetlanov rahbarligidagi Davlat simfonik orkestri, Геннадий Рождественский рахбарлигидаги Кетта театр оркестры, Владимир Спиваков, Рудольф Баршаева, бошқалар рахбарлигидаги камер оркестрлари ва бошқа жамоалар ҳамда ижрочилари юртимизга ўз концертлари билан ташриф буйуришган эди. Temir parda, butun dunyo bilan ochiq muloqot, almashinuv dasturlarining yo'qligi, sobiq ittifoqdagi simfonik va opera orkestrlari uchun musiqiy kadrlarni tayyorlash darajasiga salbiy ta'sir ko'rsatdi. Natijada orkestr sozandalari, xonandalari, cholg'u asboblarini tayyorlash tizimi jiddiy kamchiliklarga duch kela boshladi. Hatto orkestrda yakkaxon sifatida omadi chopmagan, muvaffaqiyatsiz, iqtidorsiz sozandalar yig'ilgan degan tushuncha ham mavjud edi. Birinchi marotaba mohir dirijor Kirill Kondrashin san'atkorlarni orkestrlarga tayyorlash muammolari haqida gapirdi. U tez-tez gastrol safarlaridan chiqib, chet el guruhlarini kuzatdi.
Shunda darhol sobiq ittifoq orkestrlarining ijro uslubi Yevropa va Amerika guruhlaridan tubdan farq qilinishiga e'tibor qaratdi. O'sha davrda uning ta'kidlashchi orkestr sozandalarini o'qitish maktabi xalqaro tanlovlarda g'olib bo'lishga intiluvchan yakkaxon san'atkorlarni tayyorlashga mo'ljallangan edi. Bu uslub sobiq ittifoq sportchilarini xalqaro musobaqalarga tayyorlashda ham amal qilardi. O'sha davrdagi sobiq ittifoq mamlakatlari o'zini har sohada rivojlangan va hammadan ustunligi, shu jumladan musiqa va san'at olamida ham betakror ekanini isbotlashga shu yo'l bilan urinardi. O'tgan asrning 70-yillarida jurnaldagi maqolada nashr etilgan Kondrashinning maqolasida aytilishicha, bizning orkestrlarda damli, ayniqsa mis musiqa asboblari haddan tashqari tovush tebranishi bilan o'ynaganligi sababli barqaror jamoaviy ijro yo'q edi. Valtornachi, trubachi va trombonchilarning chidamliligi yuqori emas. Trubachi va trombonchilarning baland registrdagi mashhur kikslari haqida gapirmasa ham bo'lardi. Konsert dasturlarini tayyorlash uchun mashg'ulotlar vaqti Yevropa yoki Amerika orkestrlariga qaraganda ko'proq vaqt talab qilar. Yangi asarlarni o'rganish va nota qog'ozdan o'qishga esa g'arblik hamkasblar bilan taqqoslaganda kam e'tibor berilardi. Kondrashin mamlakat musiqa ta'limi muassasalarida majburiy ravishda orkestr zahmatlari fanini kiritish, orkestr soatlarini ko'paytirish va jamoaviy ijroga ko'proq ahamiyat berishni taklif qildi. Ammo barcha musiqa maktablari va konservatoriyalar o'qituvchilari ham Kondrashinning maqolasi mazmunini ijobiy qabul qilmadilar. Amaliyotdan ajrab qolgan murabbiylarning ba'zilari konservatoriyani ochiq bildirishdi. Ko'pchilik nima uchun orkestr mashg'ulotlari soatlarini ko'paytirish kerakligini tushunmadi. Afsuski, Kondrashinning takliflari qabul qilinmadi va musiqa oliy o'quv yurtlarida rahbarlik qilgan Madaniyat vazirligining uslubiy ko'rsatmalari va dasturlarida aks ettirilmadi. Orkestrlar uchun o'quv dasturida hech narsa o'zgarmadi va mustaqil davlatlar hamdo'stligi orkestrlari ijro etish sifatini Yevropa, amerikaliklar bilan solishtirilsa, mustaqil davlatlar hamdo'stligi orkestrlarda rivojlanish sust ketayotganligi ma'lum edi. Thank you.
Qadrli tinglovchilar, bugun biz mohir o'zbek dirijori, pedagog va jamoat arbobi, O'zbekiston xalq artisti, professor Zohidxon Nazarovning ijodiy faoliyati hamda 20-asr simfonik orkestr ijrochiligi tarixidagi muhim jarayonlar haqida hikoya qildik. Shuningdek, san'atkorning dirijorlik qilgan asarlaridan eshittirdik. Kelgusi dasturimizda hikoyamizni davom ettiramiz. Omon bo'ling.